Bering ko'taradi adolat. Arzon moshin qidirib yuribsanmi? Ikromjon sanga yordam beradi. Jondor va jondorliklar uchun arzon mashina kerakmi? Unda biz avtomashinalarning narxini sindiramiz siz uchun. 5000 dollar ham demaymiz. 3000 dollar ham demaymiz. 2000 dollar ham demaymiz. 1000 dollar ham demaymiz. Atiga 500 dollarga Jondor Lider avtosalonda mashina xarid qilishingiz mumkin. Mani eshit, hayron bo'lma. Oldinga kelsam, o'ylamasdan bergin nom. Aybi nima deb so'raysizmi? O'tkir aka, aybi nima mashinani? San nima, nima unda? Tashlama sen bu rasmni, maylimi? Biz O'tkir akam bilan O'tkir aka narxlarni nima qilamiz? Portlataman. Bunaqa narxlar. Jondor Lider avtosalonda bo'ladi. Keling, ko'ring, oling. Tani hammadan ajralishi yoqadi.